Ukam masoqda. Turfa insonlar. Oyimga qaytirmak tushundingmi? O'rningga bilib o'tir. Oyim buni izotiga tortadi deganlarga ishonmagandim. Pas ekansiz. Yo'qotilgan ishonch va razolat. Eplomasiz-chi? Uyda o'tiring. Men ishlay, erkak bo'lib. Bir baloni boshlamaganim ketingdan yugurib keldi. Sen bunaqa vaziyatda o'zingni qo'lga ol. Xiyonat va yolg'onlar girdobi. Beraman, hozir. Barchasini qo'ying. Firsonmanni bo'lmasin. Bera qoling, yana ozgincha yesinlar. Ey, bo'ldi qil. Hayot yo'llari. Bormagan doktorimiz ham qolmadi, bormagan tabibimiz ham qolmadi. Akajon, siz borib cholingizga qarab turing. Oyjon. Chilparchin bo'lgan yuraklar. Men seni duoibad qilaman. Onangga ko'targan qo'ling shalvarlar tushsin. Amin. Yo'q. Yo'q. Bu uchun ham hali tovon to'laysan. Shahzod aka, bunaqa ahvolda tashlab ketib bo'lmaydi-ku hozir. Hayotimni bir marta sizga yaxshilik qilmoqchi edim. Xolasangiz yoningizga bitta erkakni qo'shib qo'yishim mumkin. Qizingizchi? Qizingizning taqdiri nima bo'ldi? Qozonida bo'sh o'g'il, lekin bir-biriga maqtab yeyishadi. Mana senga telegramu, mana suratlar qo'sh oqibati. Faqat bizda. Bilsangiz agar shu akangiz mehribonchiligi soxta. Qani biz siz bir yashab ko'rsinchi? Endi bu yoqqa faqat kina o'limni kutib yashang. Mening yurtim telekanalida tez kunda.